Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan reyd tadbiri tashkil etildi. Reyd davomida qoida buzar haydovchilar aniqlanib, ularga nisbatan chora ko'rildi. Lasetti rusumli transport vositasi haydovchisi Samarqand shahar usti Umar Jo'raqulov va Zarafshon ko'chalar chorrahasida o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda transport vositasini yo'nalishini keskin o'zgartirib harakatlanadi. Haydovchi usti Umar Jo'raqulov Zarafshon ko'chalari chorrahasida transport vositalarining erkin harakatiga xalaqit berib, o'zi va o'zgalar hayoti va sog'lig'iga jiddiy xavf turgan holda avariya holati sodir etib, harakatni keskin o'zgartirib harakatlanganligi yuzasidan haydovchi topilib, me'yoriy tegishli hujjatlar tekshirilganda, me'yoriy hujjatlarda ham kamchilik borligi aniqlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi hamda transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Joriy yilning 30-yanvar kuni Samarqand shahar Navoiy shoh ko'chasida Matiz rusumli transport vositasi haydovchisi svetoforning qizil chirog'ida harakatlanganlik holati ijtimoiy tarmoqlarga tarqaladi. Samarqand shahar Navoiy shoh ko'chasida ushbu transport vositasi haydovchisi svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'ida harakatlanib, qoidalarga amal qilmasdan transport vositasini boshqarganligi aniqlanib, ushbu haydovchi hozirgi kunda topilib, qonuniy chorasi ko'rilib, haydovchiga tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Samarqand viloyati yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan har ikkala transport vositasi va haydovchilar topilib, haydovchilarga nisbatan qonuniy tartibda chora ko'rildi. Lasetti haydovchisining me'yoriy hujjatlari yo'qligi sababli avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirilib, qoidabuzarlar bilan tushuntirish ishlari olib borildi. O'tkazilgan reydlar davomida harakatlanib kelgan chet elda ishlab chiqargan transport vositasi haydovchisi ruxsatnomasiz old yon oynasi tuslarini qoraytirib harakatlanib yurganligi aniqlanib, transport vositasi jarima maydonchasidan joy oldi. Land Cruiser avtomashinani to'xtatib tekshirganimizda yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasidan ruxsatnoma olmasdan turib, oyna tuslarini qoraytirib yurganligi aniqlandi. Haydovchiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, mashina vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yiladi. Bu kabi reyd tadbirlari hududlarda davom etayapti. Yo'l transport hodisalarining oldini olish, birinchi navbatda harakat ishtirokchilarining qoidalarga qanchalik amal qilishi va yo'l infratuzilmasiga bog'liq. Shuningdek, haydovchilik guvohnomasini o'qib, adolatli imtihonlar orqali olish ham muhim ahamiyatga ega. Bunda korrupsion xatti-harakatlarga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Jizzaxda vatanparvar tashkiloti mas'ul xodimi fuqaroga haydovchilik guvohnomasini olib berish uchun evaziga 1100 AQSh dollari olgan vaqtda qo'lga olindi. İqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Jizzax viloyat boshqarmasi tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tadbirda vatanparvar tashkilotining Jizzax viloyatida ishlovchi mas'ullardan biri qo'lga olindi. Uning haydovchilik guvohnomasi berishga vakolati bo'lmasa-da, xizmat mavqeidan foydalanib, qaroga B toifadagi haydovchilik guvohnomasi olib berishni va'da qilgan. Buning uchun tanishlari borligini, fuqaro o'qishga bormasdan 10 kun ichida guvohnoma olishi mumkinligini aytgan. Xizmat evaziga 500 AQSh dollari va yana bir fuqaroga BS toifadagi haydovchilik guvohnomasini olib berish evaziga 600 AQSh dollari talab qilib, jami 1100 AQSh dollarini xizmat xonasida olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Xonasidagi kuzatuv kamerasi orqali huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarini ko'rib, pullarni derazadan uloqtirib, izlarni yo'qotishga bo'lgan harakati unga foyda bermadi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari davom etmoqda.